300 min kelip durdu bir yerde, o ilki işlerden sımısılı yok. Bence bu kliyaptan ben klonlayım ben deyip havas falan karab hareket kılar. 6. milyoner albette siz buradasın. Numucu boşuna ortaya gitken de 300 min kuyu taşkarından topardı. Atkıda oluyor ki keyfini kanak kılıp odamda bunca pül topladı. Magazinin açışı boşlayan ve eminle prodajı sofasıdır. Kayıf, huzur kılı yüken insanların ilaç borcu çıkar var çünkü. İkincisi, ben koklayan oylik ne için bir oldu. Maddi motivatı cüde kettar oluyor. Davayısı bir yılı yine ayıtıma 1 milyon dolardan ziyot. 18 yaşında Rusya giyemez, Amerika yetişti masakalı vergen bulardım. Assalamu aleyküm, özünüzü tanıştırın. Assalamu aleyküm, benim ismim Doktor Narkulov Casurbek Oybekovic. Şifokor urolog, androlog, operirovchi xirurg. Ve bir nechta yo'nalishlar bo'yicha sertifikati bor mutaxassislardan biri bo'laman. Assalomu alaykum. Mani otim Amir. Men Samarqand shahrida tug'ilib, Sizangaron qishlog'ida yashab o'sganman. Assalomu alaykum. Mening ismim Shahboz Azamovich. 1996-yili O'zbekiston Samarqand shahrida tug'ilganman. Hozirgi kunda Sankt-Peterburg shahrida yashayman. Sankt-Peterburg'a qachon kelgansiz va nima maqsadda kelgansiz? Sankt-Peterburg'ga bu yerdan 10 yil oldin kelgan bo'lsam, o'qishga, ilm fan olishga va o'z ustida ishlash maqsadda, ya'ni shifokor kasbini eng o'sha yuqori darajada turadigan insonlardan olib o'sha kasb sifatida o'rganish maqsadida. Hozirgi vaqtda 2016-yildan beri Sankt-Peterburgda o'z faoliyatimni olib ketaman. 2018-yildan beri tadbirkorman. Hozir komandamizda 35 kishidan ko'proq qo'llar ishlaydi. 4 ta barber shopimiz bor va o'zimni hobi proyektlarim bor. Shu bilan ishlab harakat qilib yuribdi shu yerda. Sankt-Peterburgga 2014-yil 18 yoshga shunday to'lib kelganman. Maqsad pul ishlash bo'lgan. Ishlash maqsadida. Rossiyada birinchi nima ish qilgansiz? Rossiyada birinchi ishim bu sartaroshlik bo'lgan. Samarqanddan o'rganib kelganman. Kuniga 500 rubl topib, bir yil emas, почти yarim yil shunaqa ishlab yurganman shu yerda. Sartaroshlik qilganman. Rossiyada birinchi kelgan paytim Velikoros kompaniyasida oddiy ishchi bo'lib ishga joylashganman. Hamma qatori oddiy ishlarni qilib, kladovshik, kerak bo'lsa grushchiklik va o'sha yerni o'zida karyerni rost bo'lib, master kontrolyor darajasiga erishgan va, это уже было последнее. Qanday qilib o'z ishingizni boshlashga qaror qilgansiz? Aha, xo'p. O'z kasbga keladigan bo'lsak, bu yerda albatta shifokor bo'lishda ko'pchilik aytadi. Yoshligimda qanaqadir shifokorni ko'rganman va uni ko'rib undan havas qilganman yoki og'ir operatsiyadan keyin ko'rib shifokor bo'lishga va hokazo degan har xil nima deydim. Shifokorlarni o'zining bir motivatsiyasi bor. Menga keladigan bo'lsak, yoshligimdan ota-onam shunaqa tarbiyalashgan. Insonlarga iloji boricha doim foydani tegadigan inson bu. Shifokor esa men o'ylashim bo'yicha har bitta inson hayotida ertami kechmi kerak bo'ladigan va shu yo'nalishda yordam berishlikka va bu yordam ham o'zimni ma'naviy ichki boyligimni oshirishlikka ham moddiy boyligimni oshirishda yordam beradigan kasblardan biri bo'lganligi uchun shifokor urolog bo'lishga qaror qilganman. Bundan qat'iy nazar professional sportsmenlarni musobaqaga tayyorlayman. 3 ta jangchimiz bor. UFC'da chiqadigan professional urvinda dunyo bo'yicha eng mashhur MMA assotsiatsiyalaridan biri. Juda yaxshi sportsmenlarimiz bor. O'zbekistonda mashhur olimpiada chempionlari, boksyorlar bilan Hasanboy Do'smatov, Iqboljon Xoldorov, Bektemir Meliqo'ziyev, Murodjon familiyalari ismidan chiqdi. Juda ko'plab imina boksda katta darajalarga yetishgan insonlarga musobaqaga tayyorlashlikka, ularni visagonkasida, ularni farmakologiyasida, to'g'ri ovqatlanishligida ham yordam berib boraman. Bu ham shifokor kasbi nimasi bilan yoqadi? Faqatgina imina urologiyani oladigan bo'lsak, faqatgina urologiya emas, bunga andrologiya, bunga endokrinologiya, bunda operatsiya qilish ham terapevt bo'lib ham, ambulatoriy urolog bo'lib ham, qo'liz bilan ishlab, ham oddiy bemorlarga, ham kasalliklarni oldini olishlikda, ham sportchilarga yordam berishda. Shunda hobbi, qiziqish, moddiy tomon hammasi birda kelgan. Chunki shifokor kasbi men o'ylayman, man uni emas, u meni tanlagan qiziqishlarimdan kelib chiqib.
öz işimni boshlash bu случайно bo'lgan, na samom deylim, men tadbirkor nimaligini bilmasdim dedi. Qanday de? Birinchi Peterga kelgan o'ylam, mashinalarni ko'rib o'ylaganman. Откуда у людей такие деньги? Qanday qilib odamlar buncha pul topadi? Qanaqa katta shahar deganman. Соответственно bilmaganman, что tadbirkor degan odam bor, предприниматель условно. Keyin kelib akam bilan ishlab, boshqa sartarosh xonalarga ishlab 2015-yil oxirida akam sartarosh xona ochishni maqsad qilib ochadi. O'sha yerda o'z faoliyatini olib ketadi, 1 yildan keyin restoran ochadi. Keyin apredilon qiyinchiliklar bo'ladi ishda. Men o'zim tushunaman, shu bir kishi javobgarchilikni olib, ishni bo'lishimiz kerak. Za shot shu men akamga aytamanki, shu bering, men ham yordam beray sizga. Sartaroshxonani men ishlatay, restoranni siz ishlating. Soatvesini 2016-yil ham sartarosh, ham o'sha sartaroshxonaga qarab boshlaganman. A tak в целом как tadbirkor ishlashni boshlaganim уже полноценно sartaroshchilik qilmasdan sartaroshxonalarni upravlash qilishni 2019-yil boshlaganman. 2018-2019-yil sartaroshchilik qilmasdan уже как бизнес ishlatishni boshlaganman. O'z shaxsiy biznesimni 17 yoshimda boshlaganman Samarqandda. Biznesga juda ham ishtiyoq ko'p bo'lgani tufayli, как бы qiziqish, kalyanni bar ochganman, lekin neudachi ko'p bo'lgani tufayli Sankt-Peterburgga kelganman. Velikaros kompaniyasiga ishga joylashganman. Oddiy ishchi bo'lib, oylik o'sha paytlar 30 ming, 35 ming maksimum edi 2014-yillarda. Одновременно o'sha yerda ishlab turib, ishlagan pulimni to'plab ikkita biznesga направленияga nima qilganman? Birinchisi bu pul to'plab, mashina xarid qilib, mashinalarni arrendaga berish, с последующим выкупом, как бы, да, juda ham qiziq tema edi o'sha paytlar. Одновременно o'sha zavodda ishlaydiganlarni o'ziga telefonni kreditga berib, rassrochkaga и продажа бизнесini ham o'sha yerda 2016-yil уже boshlaganmiz. Вот, и дальше уже 30 ming olib turib, 35 ming olib turib, tashqaridan keladigan daxodim уже mashinam 10 taga yetganda 300 ming ko'z tashqaridan topardim. Lekin ishdan bo'shamaganman, to ana shu 300 minggacha yetib olguncha. Уже 300 ming kelib turibdi bu yerda, oylikka ishlashdan smysli yo'q, chunki mashinalar o'zi ishlaydi. Ishdan уже chiqib ketib, дальше mashina biznesini yurg'izganman va magazin ochishni boshlaganman, именно продажа sohasida. Sizningcha har bir kishi muvaffaqiyatli shifokor bo'lishi mumkinmi yoki muayyan qobiliyatlari bilan tug'ilishi kerak? Ну, har bitta ishda qobiliyat katta rol o'ynaydi albatta, lekin именно shifokor kasbiga keladigan bo'lsak, juda ko'plab insonlarni bilaman, qobiliyati juda yuqori bo'lgan, lekin ishga bo'lgan ishtiyoqi, ularni mehnatga bo'lgan ishtiyoqi pastligi sababli, harakati kamligi sababli bu qobiliyatni rivojlantirib bilishmagan. Men o'zimni qobiliyatli shifokor deb hisoblamayman. Doim o'z ustida ishlaydigan shifokor deb hisoblayman. Agarda har bir inson o'sha bo'lajak shifokor yoki hozirgi shifokor bo'lsa va u o'z maqsadlariga yetishmoqchi bo'lsa, u doimiy, har doim ishlashligi kerak. Shunaqa ilmiy ishlar olib borilgan. Hozirgi vaqtda bir kunda yangi ilmiy ishlarni kamida 70 minutdan kam o'qiydigan shifokor уже orqada qolib ketgan shifokor hisoblanadi. Shu maqsadda bitta narsani aytishim mumkin. Agarda insonda qobiliyat bo'lmasa ham, lekin mehnatsevarlik bo'lsa, intilish bo'lsa va maqsadga harakat qilish istaklilari bo'ladigan bo'lsa, u yaxshi shifokor bo'lishi mumkin. Lekin qobiliyat bo'lsa, bu yuqorida aytganlar bo'lsa, faqatgina qobiliyatda yaxshi shifokor bo'lish qiyin. Sizningcha har bir kishi muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lishi mumkinmi? Yoki muayyan qobiliyatlar bilan tug'ilish kerak? Birovni bilmayman, men o'zimni aytib olaman. Meni srednyi spetsialnostim yo'q. Maktabni tugatganman i bir kurs kollejni o'qib Rossiyaga kelganman. Maktabda 40 kishi edi. Hayotda bilmasdimki nima qilay, lekin intilish bor edi. Intilish bor edi, yana bilmasdim qanday qilib pul topish mumkin i samarializovatsiya qilish mumkin, lekin shu ko'ngilda rg'uchi jilanya bor edi. Harakat bor edi, iqont bor edi. И соответственно
Men öyleyman ki özümden optimden hareket bölse her bir odam kıla oladı. Glavni korkmasdan hareket kılıp kıla oluş gerek. Muayyen kabiliyet bilen benimce redke kütürajdayca juda ham kam odamlar buna kıla. Lekin her bir kişi muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lishi mumkin. Hech kimning peshonasida kambag'al deb yozib qo'yilmagan. Bu har bitta odamni o'zidan zavisit bo'ladi. Siz kajdagi chiqibga. Ichida o'ti bo'lsa agar, agar biznesga ishtiyoqi bo'lsa agar, agar oylik deb shu yerda ishlab yurmayman desa agar, u dabivatsa qiladi o'zi biznesini yoki qaysi sohada ishlasa, o'sha sohani professional darajasiga erishadi. Do'stlar, bilan uchrashib turishga vaqt yetadi. Asosan Afsuski shaxsiy hayotga, do'stlarga bo'lgan vaqt juda kam. Yuqorida aytganimdek, yaxshi malakali shifokor bo'lmoqchi bo'lsangiz, siz o'z ustingizda doimiy ishlashingiz kerak. Bundan oldin ham aytdim, 3 ta klinikada bosh urolog hisoblanaman. Bu частный klinikalar, undan tashqari davlat kasalxonasida ishlayman. Davlat kasalxonasida kunda 4 ta, 5 ta operatsiyalar olib boramiz. O'rtacha 50 ga yaqin bemor qabul qilaman va vaqt nima deydi? Shunaqa bir gap bor, vaqt aqchadir, g'ofil bo'lma, qochadir deydi va vaqtimni iloji boricha hurmat qilishga harakat qilaman. Dam olishga ham harakat qilaman, chunki dam olmasdan albatta yaxshi ishlash qiyin, lekin afsuski yuqorida aytganimdek vaqt juda kam. Bo'sh vaqtim bo'lgandan iloji boricha oilam bilan o'tkazishga harakat qilaman. Do'stlar davrasida kamdan kam, lekin uchrashsak yillab gaplashmasligimiz mumkin, lekin uchrashganimizda o'sha yana bir necha yilga energiya olamiz do'stlardan, bu aniq bo'ladigan narsa. Bo'sh vaqt keladigan bo'lsak, yuqorida aytganimizdek, shifokor kasbi juda katta stress, juda katta nagruzka, psixologik nagruzka. Bu yerda ko'pchilik masalan shunaqa hattoki qarashlar ham bor, shifokorlar, xirurglar ayniqsa ichadi, chekadi degan qarashlar bor, lekin men bu qarashlarga qarshiman. Yaxshi shifokor o'zini ko'rinishi bilan ham, hayot tarzi bilan ham o'rnak bo'lishi kerak va men shunga harakat qilaman. İçiş, çekiş odatlarim yo'q, lekin stressni qayergada chiqarishligim kerak. Bu stressni chiqarishda menga sport, ya'ni sport zal yordam beradi. Haftada kamida 3-4 marotaba sport zalga, bassenga va brazilski jiu-jitsuga borib shug'ullanib turaman. Yomon energiyani yo'qotishlik uchun. Bu obligatorni protsess, nimaga desangiz, sizning yoningizda kim bo'lgan odam siz kimligingizni tushuntiradi odamlarga. Ну, ruschasiga formulировать qilishga harakat qilaman. Тот, кто рядом с тобой, он это показатель твоего уровня, да? Ман айтмайман, что буны деп эски жөрелардан кечиш керек. Йок, эски жөрелерде уларны өзүнүн жою бар хаятта. Улар билан сиз жаш боласыз, өшө өткөн жоюңуз и улар сиз үчүн өшө жөрелер. Ким башка жөрелер, башка окружение бар, улар сизни фақат алдыңга алып кетеди. Немеге, немеге десеңиз, кандай де motivировать qiladi, o'zining rezultati bilan, o'zining gapi bilan, o'zining g'oyalari bilan siz ham o'ylaysizki, nimaga bu qilyapti, men qila olmayman deb havas bilan qarab harakat qilasiz. Shu uchun постоянно bizlar jo'ralar bilan o'tiramiz. Haftasiga bir kun banyaga boramiz, harakat qilamiz, по крайней мере. Keyin biznes haqida gapiradigan jo'ralarimiz bor, ular bilan отдельно boradigan joylarimiz bor. Ну, ман ойлайманки, самый первый показатель эң кандай муваффакиятны биринчи показатели бу сиздин яныңызда ким? Канака адамдар окружаясыз кылган? И сиз ам өшө боласыз вакта. И соответственно, конечно, постоянно биз учурашып турабыз. Asosan ish bilan bandman. Shu o'zimni proyektlarim, bizneslarimni rivojlantirish bilan konkretni band. Ertalabdan kechgacha o'z biznesimiz ustida ishlaymiz. Do'stlar bilan albatta uchrashishga vaqt topib turamiz, lekin самое главное это то, что в голове biznes. Savol. Atrof muhit insonni belgilaydi deyishadi. Agar inson atrof muhitini o'zgartirsa, inson o'zgaradimi? Xo'p, juda yaxshi savol. Shunaqa bir biznesda qarashlar bor. Agarda sizda atrofingizda 5 ta millioner bo'lsa, siz omadsiz va kambag'al bo'ladigan bo'lsangiz ham 6-chi millioner albatta siz bo'lasiz. Atrof muhit juda katta rol o'ynaydi. Har bitta insonni
kimdir bo'lishligiga, ya'ni agarda o'sha yuqorida aytganimda sizda qobiliyat bo'lsa, bu qobiliyatni rivojlantiradigan do'st, birodar yoki shifokorlar bo'lmasa, bu qobiliyat rivojlanib tajriba olib bo'lmaydi. Biznesda ham xuddi shunaqa, agarda atrofingizda faqatgina sizni kelajak orzularingizga ishonmaydigan insonlar bo'lsa, ularni ko'rib bilmaydigan insonlar bo'lsa, ular sizni qo'y deb faqat pastga tortishga harakat qilishadi. Shuning uchun atrofimni, muhitimni tanlashlikda doim ehtiyotkorlik bilan yondashaman. Oldinlari shunaqa bo'lardi, qancha ko'p do'sting bo'lsa, tanishlaring bo'lsa zo'r. Yo'q, hozir u konsepsiyadan uzoqlashganman. Chunki yuqorida aytganimizdek, vaqtim juda kam va bu vaqtimni meni vaqtimni qadrlaydigan insonlarga va menga ham moddiy, ham ma'naviy, ham dunyoviy foyda beradigan insonlarni atrofimga yig'ishga harakat qilaman. Negativ, faqatgina kayf, huzur qiladigan insonlarni iloj boricha chiqarib yuborishlikka, qarashlarimiz, dunyo qarashlarimiz va biron bir maqsadga intiluvchi insonlarni iloj boricha atrofimga yig'ishga harakat qilaman. Va ularni atrofiga qo'shilishga ham, chunki doim tajribali boshqa yo'nalishdagi insondan nimandir olsa bo'ladi. Da, 100%. 100%. Endi qanday o'zgartirsa, mani mening bo'yicha bu eski joylarning o'zini joyi bor. Yangi joylar bo'lishi kerak hayotda. Yangi opitlarni bizlar olsak, yana tezda dunyo qarashimiz kengayadi. Soatvesni yonimizda kim bo'lishi juda ham vajni. Atrof muhit odamni o'zgartiradi, juda ham daje qattiq o'zgartiradi, kerak bo'lsa 360 gradusga o'zgartiradi. Nimagaki o'sha zavodda ishlab yurgan paytlarim ham, hozirgi kunda men shunday olib qarasam, Sankt-Peterburgda do'stlarim shitinli odamlar va juda ham dostoyli odamlar o'ziga yarasha, nimagaki bu juda ham важный har bitta odam uchun, dalchi ketadigan yo'li uchun, nimagaki agar pastga qarab yursangiz, agar pastga tushib ketaverasiz, tepaga qarab yursangiz, tepaga chiqib ketaverasiz. Shuning uchun bu juda ham важный. Vatanni tark etganingizda atrofingiz sizni qanday o'zgartirdi? Albatta, masalan solishtiradigan bo'lsak, bir necha yil oldingi yosh Jasur bilan hozirgi Jasurbek Oybekovich urologni oladigan bo'lsak, dunyo qarash va atrof muhit juda o'zgargan. O'zbekistonda albatta o'sha nima deydi, kollej vaqtlarini oladigan bo'lsak, uyunqaroq, har xil chin do'stlarimiz bo'lgan, o'sha mashinada aylanishni yaxshi ko'rishlik ham, vaqtimizni bekor o'tkazishga qiziqqan do'stlarimiz ham bo'lgan. Lekin o'sha vaqtlarim ham do'stlarim atrofimdagi 6-7 do'stimni oladigan bo'lsak, hammasi ilm fanga qiziqadigan, hammasi maqsadi, katta maqsadlari bor bo'lgan insonlardi. U insonlar bilan hozirgacha ham do'st bo'lib kelaman. Qaysidir biri diplomat bo'lgan, bank sohasini prezident yordamchisi bor do'stlarim ichida. Bu yerda Yevropada katta o'rinlarga ishlab yuradigan pilot bor. O'sha vaqtda ham muhitim yaxshi edi. Lekin Rossiyaga kelganda, именно bu yerdagi umuman yashash sharoiti, dunyoqarash baribir boshqacha o'zgaradi. Hamma narsaga nima deydi, oddiyroq qarashga harakat qilasan va bu dunyo faqatgina moddiy narsa emasligiga tushunasiz. Men o'ylaymanki, juda ham, nimaga desangiz, O'zbekistondagi odamlarni dunyoqarashi sal boshqacha, siz boshqa joyga borsangiz sal boshqacha. Nimaga desangiz, siz berga kelsangiz, shu yerdagi mentalitet bilan gapirasiz, ularni dunyo qarashiga kirasiz, ular qanday o'ylayapti, shtobi qanday o'ylayapti, qanday ish qilyapti, qanday harakat qilyapti deb siz ham qiziqishasiz va soatvesni ularni optini olishni boshlaysiz. Men uchun bu juda katta agregator bo'ldi. Hayotimizda juda qiyinchilik 2019-yil katta qarzga kirib ketgandik, takak problemalar ko'p bo'lgan edi. Za shot shu bitta urus amakim bor edilar. Dadivan hali ham borlar, ustozlarimizdan biri. O'sha kishi aytgan, bizlarga maslahat bergan. Qanday qilib qarzdan chiqish, qanday qilib odamlar bilan to'g'ri muomala qilish, qanday qilib hayot kechirishni o'zini ilmi bilan nima qilgan, nimaga desangiz, katta tadbirkor kishi sarfesini o'kishib bizlarga aytib bergan. O'sha narsalar bizlar olib ishlatib hamma qiyinchiliklardan xudoga shukr chiqdik. Shu uchun men o'ylaymanki, juda ham o'zgartirdi, lekin eski jo'ralarimizni ham esdan chiqarmaymiz. Qanday jo'ra edik, shunaqa jo'rabdi.
Ama arkadaşlar stabilni oylik maaşı işler hakkında belirlenmişsiniz. Bu sebep. Albatta, yuqorida aytganimdek, juda ko'plab shifokorlar bor. Ertalabdan kechgacha keladi, o'tiradi, ishlaydi va ketadi. O'rtacha oyligi ham bor ularni. Lekin men bu narsani juda yomon deb hisoblayman, chunki motivatsiya bo'lishligi shifokor uchun ham moddiy motivatsiya juda katta rol o'ynaydi. Agarda shifokor oldiga bitta maqsad qo'yilsa, ko'p ishlasang, yaxshi ishlasang, yaxshi bemorlar seni oldinga kelaveradi. Xohlaysanmi yoki yo'qmi? Agar da faqatgina oylikka qarab qolsang, iloji boricha ishdan qochishga harakat qilasang. Ya'ni o'sha men vaqtimni o'tkazay, qo'pol qilib aytganda 8-12 soatim vaqtimni o'tkazay, oyligimni olib ketay. Yo'q, bunaqa formatda hech qachon ishlashlikni xohlamagan bo'lardim. Davlat kasalxonasida ishlasam ham oyligim eng kam stavkada turadi, qolgani protsent atnashayinda ketadi. Shaxs частный klinikalarda ham xuddi shuning uchun birontasida fiksirovanni oyligim yo'q. Lekin Alloh peshonamizga bergan nasibamiz kelib turibdi va juda ko'plab shifokorlardan ko'ra ko'proq moddiy tushum bor deb hisoblayman. Chunki yaxshi servis, yaxshi shifokor bo'lsangiz, bilimli shifokor bo'lsangiz, insonlar o'zi sizni topib kelaveradi. Endi hayotda har xil ish bo'ladi, shunaqa qiyinchiliklar bo'ladi, nestabilnost. Hamma har xil nima qanday o'rvinga tushadi, i soatvesna shuna qo'yilarlar keladi. Lekin men o'ylamanki, etta moment slabosti. I samo glavne bizlar yutuqimiz bu opit. Bizlar oladigan bu optimiz qilib xato qiladigan i soatvesna o'ylamanki yo'q. Oyliga 100% ishlolmasdim, takkak nestabilnostga bizlar adat qilganmizlar. Bizlar pastani harakat qilishimiz kerak, xato qilishimiz kerak, chunki o'sishimiz uchun oyliga bunaqa vazmojnost har joyga ham berilmaydi deb o'ylayman. Так что bu birinchisi, ikkinchisi men xohlagan oylikni hech kim berolmaydi. O'ylamayman, hozirgi kunda nima bo'lsa ham, как бы biznesni rivojlantirish kerak i oylikda hech qachon odam qanday xohlasa shunday yashamaydi. Birinchidan постоянный давление bo'ladi odam zotga, как бы да, ertalab tur ishga bor. Bu narsani juda ham переживать qilgan men уже ertalab soat 6 da уже turib, ishga собираться qilib, kechga soat 9 da ishdan kelib, charchab yotib, bez vaqtnoy ishlash i даже salomatligingizni ham yo'qotasiz i bundan siz hech qachon juda ham redki случай boy bo'lasiz. Oddiy ishchi bo'lib, как бы да, 40 ga yurib kirib ham, 50 ga kirib ham yuraverasiz. Это самое страшное то, что я думаю, как маны каламдаги нарса, что мотивирует, ну, мотивация көпчүлүк үчүн как бы, да, кайрдан мотивация алыш керек, канакадыр нималарны эшитип жүрүш, бу как бы одно, да. А самое главное мотивация бу просто караш керек. 40-ga 50-ga kirgan odamlarni qanaqa ishlarda ishlab yuribdi. Oddiy ishchi bo'lib, зарплата всё так же 40-50 тысяч, не больше. Это самое страшное. Немеки ойлайзы обеспечить қылышыз керек. Ота онайыз, опа сингилейіз, как бы, да, өзіз семейіз, чтобы бровны қолыге ішлемаслыге. Сіздің болларыз бір нәрсеге зор болып, как бы, да, бір нәрсені обер олмасайыз, это самый отстой ота болып. Мана бұла мотивация береді одамыге, мана бұла сізні турген жойыздан итарып орады. Агар бұны ойласайыз, агар ойламаген юра орады. Agar buni hammasini глубоко o'ylasangiz agar, sizga motivatsiya ham kerak emas, просто o'zingiz uch joyingizdan raketa deb uchib ketasiz bu narsalarni o'ynasangiz agar. Menimcha hech kim xohlamaydi birovni yaqinlari birovni qo'liga ishlashi, birovni illat-sillat qilishi yoki bolalari как бы kamchilikda o'zini do'stlari qatoridan pastga o'sishi. Mana shular motivatsiya. Mana shular odamni ko'tarilishiga sababchi bo'lishi kerak birinchi ochirda deb o'ylayman. Albatta, bu haqda bir necha yildan beri juda ko'plab planlarimiz bor. Bu haqda hozir proyektlarimiz ham bor. Mana hozirgi vaqtda Sankt-Peterburg shahridan oladigan bo'lsak, endi Sankt-Peterburgda hech qanaqa analogi bo'lmagan statsionar bolnitsa ochishlik niyatimiz bor, ya'ni xirurgiya yo'nalishi bo'yicha rivojlantiradigan, endi bizning yurtdoshlarimizga yordam berib biladigan juda ko'plab holatlar uchraydi. O'sha oyog'i sinib kelsa, qo'li sinib kelsa yoki boshqa holatlarda ba'zi bir ekstrenni holatlarda ham afsuski bu bor gap, o'sha shifoxonalarga borsa, to'rtta dorini yozib berib, strahovka ham pulini pokrivat qilmadi deb javob berib yuborgan holatlar ham ko'p bo'ladi. Shunaqa bemorlarga iloji boricha yuqori darajada yordam berish
qilishlik maqsadida biz shunaqa bir proyekt qilamiz. U yerda statsionar, xirurgik statsionar bo'ladi va eng zamonaviy uskunalar bor klinika. Bunga ozgina vaqt kerak, proyekt juda katta, mablag' juda ko'p kerak albatta, lekin bu bizning planlarimizda bor. Buni olib qaraydigan bo'lsak, hozir 28 da bo'lsam, keyingi maqsadim 35 yoshda именно shifokorlik kasbini to'xtatishlik. Nima sabab deydigan bo'lsangiz, oilam bilan vaqt o'tkazgim kelyapti. O'sha maqsadga borish uchun esa hozir bir nechta joyda ishlayman, hozir juda ko'p ishga vaqt ajrataman, shtobi keyinchalik buni mevasini olishligim, huzurni qilishlik uchun. Birinchi qadam qo'yish. Biror narsani boshlash. Hozir bizlar 21-asrda yashayapmiz. Juda ko'p imkoniyat bor. Prosta biror narsaga pul uchun emas, shunday qiziqish kerak. Nimaga desangiz, pul uchun harakat qilingan narsa hech qachon pul topmaysiz. Siz ko'p qanchaki ko'p pul, qancha ko'p bersangiz, shunchaki ko'p olasiz. Shu uchun men o'ylaymanki, birinchi qadam qo'yish. Xudoim taologa tavakkal qilib, birinchi qadam qo'yish, u yog'i Xudoning o'zi yo'lini ko'rsatib ketar ekan. Shunga men o'ylaymanki, har bir kishi tadbirkor bo'lolada harakat qilsin. O'z biznesini ochishni rejalashtirganlarga birinchi ochirat, birinchi biznes надёжный bo'lishi kerak. До последней деньги как бы выкладывать не надо ничего. Чтобы u qiladigan biznesingiz, men hozir bitta maslahat beraman, это реальный вот рабочий maslahat. Birinchi biznes shunaqa bo'lishi kerak, yo'qotgan taqdiringizda ham o'sha pulingizni выкладывать qilgan narsangiz qolishi kerak. Просто o'sha narsa, как nima uchun men mashinadan boshlaganman, именно magazin ochmaganman birinchi. Demakki, mashinani arendaga bermasam ham, как minimum men u mashinaga tikkan pulim qoladi. Investitsiya. Это самое главное. U mashina turadi. Pul keltirmasa ham. И также есть очень многие детали, многие вещи, которые можно выкладывать без потери. Вот именно. Ну, шифокор үчүн моддий нарсаларны этишлик унчалык эм этикага туура келмейди. Лекин мунака жооп беришлиги мүмкүн. Санкт-Петербург шаарында, мегаполис шаарында o'zimni komfortni yaxshi yashashligimga, o'zimni oilam yaxshi yashashligiga yetarlicha bo'ladigan bu yaxshi mashina, yaxshi turar joy, xohlagan xohlasam har kuni restoranga borishlikka ham, yaxshi restoranga borishga sharoit bo'lib va biron xohlagan joyimga uchib ketishlikka yetarlicha mablag' bor. Bu men uchun eng katta holat. Pul aynan menga keladigan bo'lsa, u katta rol emas. Pul bu instrument. Men uchun eng muhim narsa mana shu instrument. Xohlagan vaqtim, xohlagan joyga borib bilishligim, xohlagan kiyimimni olib bilishligim va oilamga komfort usloviyasi yaratib berishligim. Hozirgi vaqtda o'sha moddiy tarafni oladigan bo'lsak, bu yetarli darajada. Albatta, bu narsani ko'paytirishlik planimizda bor. Ha, o'zimizga yetadi hozircha, Xudoga shukr. Bir oylik, давайте bir yiligini aytaman, 1 million dollardan ziyod. Коротко. Prostingizda nechta kishi ishlaydi va shu paytgacha nechta odamga o'z kasbingizni o'rgatgansiz? Aha. Xo'p, shifokor, nafaqat shifokor sifatida, umuman nima deydi, hayot tarzimizdan oladigan bo'lsak, o'sha yuqorida aytganimizdek, bizning YouTube kanallarimiz, o'sha ijtimoiy tarmoqlarimiz bor. Bu tarmoqlarni oladigan operatorimiz, montajyorimiz bor. Bundan tashqari messenjerlarda o'rtacha bir kunda 1000 dan ortiq murojaatlar keladi. Hozirgi vaqtda Telegramga kirib ko'radigan bo'lsak, murojaatlar o'rtacha soni 37,5 ming dan oshib turadi. Masalan, bir oylik nimasi. Bularni sortirovka qiladigan ikkita yordamchimiz bor WhatsAppda, Telegramda. Shunda уже 4-chi odam bo'layaptimi? 4 ta odam именно sotsialni set bilan shug'ullanadigan. Undan tashqari ishlaydigan joyimda 2 ta assistentim bor, qo'lim ostida ishlaydigan va o'quvchilarni oladigan bo'lsak, 10 ga yaqin именно o'quvchilarimiz ham bor. Hozirgi vaqtda 35 kishidan ko'p ishchi ishlaydi. Ну, примерно да, 35 kishi, 40 kishi ishlaydi-da. Hozirgi kunda krizis tufayli situatsiya nestabilniy. 10 kishi, 13 kishi, 15 kishigacha ishlaydi. И дальше сотрудники будут расти только. Доставка, менеджера, продавцы и много всего.
metr kubga a'zo bo'lishdan maqsad. Aha, yuqorida aytganimizdek, bizni juda katta loyihalarimiz bor. Bu loyihalarga investorlar topishlik, ya'ni yuqorida aytgandek, atrof muhiting juda katta rol o'ynaydi. O'zimni atrofimga o'z sohasida katta muvaffaqiyatlarga erishgan insonlarni yig'ishlik va ular bilan birga vaqt o'tkazishlik, ular atrofida bo'lishlik, fikr almashishlik, nima deydi, na одной волне, ham nafas bo'lib yurishlik i Rossiya sharoitida o'zbeklar, ya'ni masalan o'sha O'rta Osiyodan kelgan insonlar faqatgina ko'chada ishlab yuradigan yoki og'ir ish qiladigan insonlar emas. Bu insonlar juda yuqori pog'onani erishib biladigan, aqlli, bilimli, o'sha biznesda ham joyiga qo'yadigan, aqlda ham, odamgarchilikda ham joyiga qo'yishligini isbotlab berishlik. Shu qo'pol qilib aytganda, zolotoy yuztalikni birini bo'lishlik. Va undan tashqari bumerang sistemasi bor. Sen insonlarga nimadir bersang, u insonlar ham senga bir narsa beradi. Agarda men shu klub a'zolariga qanaqadir sog'lik tomonidan yoki kimgadir bir yaxshi gap, yaxshi fikr sifatida yordam berib bilsam, kimgadir moddiy yordam bersam, o'ylaymanki, bu ham menga kamida 10 barobar bo'lib qaytib kelishiga ishonaman. Bu klub a'zolari hali 100 ta zolotoy milliarder bo'lishiga ham ishonaman. O'zimizga o'xshagan akalar bilan ularni optini olish, ular bilan o'zimizni optimizni aytish, musammo g'alani ulardan qanday biror narsa olish, nimaga desangiz, ko'p kuchli odamlar bor u yerda. Har biri bilan to'g'ri savol bersangiz, to'g'ri javob olib, ancha ko'p narsani ola olishingiz mumkin. Shu uchun menga shu okruzhenie katta akalardan biror narsa o'rganish. Betri klub juda ham interesniy proyekt va bu yerda samo glavnoy siz gaplashadigan okruzheniyangiz o'zingizga o'xshagan insonlar bo'ladi va men o'ylayman, что скучно не будет как минимум. И новые возможности, как бы, да, har xil biznesmenlar bilan, har xil o'zini ishi bilan, o'zini ishiga ega bo'lgan insonlar bilan gaplashish bu juda ham katta praktika. Nimaki, hozirgi kunda biznes muallimlar ko'payib ketgan, например, O'zbekistonda ham. Это одно, когда кто-то что-то рассказывает просто который сам не делает. Самое главное, бу, когда сіз конкретный шу ішні қыладыген, нормальный машинақа уровенге еге бұген инсонлар білен гепляш сезігер, бұ реальный рабочий нарса, рабочий схема. 18 жасында Жасурбек Ойбек Мүнішкен, мамаслағат берген бөлердіңіз. Аха. 18 жасында Россияге емес, Америка кетішті маслағат берген болардым. Қытай тілін өргенішілігді. Kamida ingliskini yanada yaxshiroq qilishlikka va iloji boricha qizlarga kamroq vaqt ajratishlikni o'z ustida ko'proq ishlashlikni maslahat bergan bo'lardim. 5 yil oldingi Jo'raboyev Amerga nima maslahat berib bilgan bo'lardingiz hozir? Ketayotgan yo'ling bilan ket. Hammasi to'g'ri. Xato ish yo'q, faqat harakat qilish. Men o'zimni o'tgan narsamga, o'zim hayotimdan o'tgan narsaga Xudoim taologa minnatdorchilik aytaman. I sotvestina hech nimani o'zgartirmasdim. Hammasi to'g'ri. Betri klubiga taklif va maslahatlaringiz. Betri klub a'zolariga maslahatim, bizni baribir klub a'zolari tushunishim bo'yicha O'rta Osiyodan chiqqan insonlar, o'zimizni ham yurtlarimiz, bizni ham yurtlarimiz pul topaman deb, mol dunyo topaman deb to'xtamasdan ishlashni bilamiz-u, va o'z salomatligimizni unutib qo'yamiz. Shu uchun barchalaringizni albatta biron bir ish qilishdan oldin salomatliklaringizni o'zingizni va yaqinlaringiz salomatliklarini tekshirishlikni maslahat bergan bo'lardim. Chunki sog'liq bo'lsa hammasi bo'ladi. Agarda sog'liq bo'lmasa, bu mol dunyo bo'lsa ham u 1 minutda mana bo'lib ketib qoladi. Ko'proq bepul tadbirlar qilib, katta-katta ustozlarni chaqirib, yoshlarni shu hayotga, dunyoqarashini o'zgartirishga qissalarni qo'yishni xohlardim. Shubha har xil katta tadbirkorlar bor, bizlarni odamlarga tim bo'lib Rossiyada sal yordam yetishmaydi. Ni finansiya, hatto bir moralni ularni to'g'ri tomonga yuborish, ularni qanday hayotga yurish bilan bo'lishadigan kattaroq tadbirkorlarni chaqirib,
shtab ular ham kelib, dunyo emas, hayot boshqa tomonini ko'ra olishini organizovat qilib, o'z hissalarini, yoshlarini, hayotini o'zgartirishga qo'shlarini jilayt qilardim. Klub betriga taklif ko'pincha mana shu klubning ichida mana shu xatolarni, как бы да бизнеса bo'ladigan, hayotda bo'ladigan xatolarni absurdat qilish va kimdir bu xatolardan o'zini vividini qilib oladi, tushunib yetadi xatosini, kimdir tushunmaydi, как бы да. И именно Betri klub yordam beradi menimcha. Miravozlini har xil bo'ladi, har xil odamlar, har narsani ko'rgan odamlar qo'shiladi, например. И bu yerda именно kamroq xato qilish uchun. Это помогает всем абсолютно.